Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugungi videomiz Nexia 2 sotilgan. Shu ko'rib turgan Nexia 2 Maxim mashina. Mashinamiz bir qator обзор etdik. Mashinaning yili 2016, eng so'nggi chiqqan mashinalardan. Sonus motor, gibrid. Mashinamiz 72 ming kilometr yuran. Yine ichki holatlar, mashina arasida saqlanan mashina. Mashinamizda metan gaz balon bor. Yine. Mashina balon состояния lari o'rtacha. Yine. Mashinamning shu eshigida краска bor deya, boshqa yerida краска yo'q. Motor ochilmadik. Tekshirib olib bilingiz deya. Mashinamizda 72 million so'm pul aydib tur. Telefon nomerlari oldirgan, telefonlashib kelishib olib bilingiz. Sog' salomat bo'ling.